Chap qo'shni ahvoliga boqmas qiyo. Zarra qilgan amallari faqat riyo. O'zingizdan kim kimlarni yasab go'yo. Uzun tunni maqtab maqtab so'ylantirma. Umrini ham sayohatga aylantirmay. Qorni to'qlar qorni ochning g'amin yemas. Miskinlarga bizdan nima yordam demas. Makka tillo sizga Dubay, Parij emas. Bo'yingizni buncha baland bo'ylantirmay. Umrani ham sayohatga aylantirmay. Umra borib hoji bo'lib qolarmisiz? Iymon emas nafsga quloq solarmisiz? Tahoratni o'zi to'g'ri olarmisiz? Joningizni bunchalar ham qiynaltirmay. Umrani ham sayohatga aylantirmay. Hoji aka, hoji ona deyishadi. Har kelganda ziyofatin yeyishadi. Kim kimligin lekin yaxshi bilishadi. Og'rimagan boshni buncha o'ylantirmay. Umrini ham sayohatga aylantirmay. Bu dunyoga bir kelib bir ketarman deb, hamma orzu o'ylarimga yetarman deb, to'y qilishda hammadan ham o'tarman deb, o'g'lingizni Madinada uylantirmang. Umrini ham sayohatga aylantirmang. Pullaringiz shunchalik ko'p bo'lsa agar, miskinlarga ihson qiling imkon qadar. Umra sizga to'yxona emas har bir safar. Borib kelay deya suvni noylantirmang. Umrini ham sayohatga aylantirmang. Akangizdan hol ahvolin so'rdingizmi? Nochor uka yashashin bir ko'rdingizmi? Siylay rahim qilmay hoji bo'ldingizmi? Ular qolib safarga yuk joylantirmang. Umrani ham sayohatga aylantirmang. Sizdan umid tilab turgan yarim ko'ngil, ijarada yashab yurar yolg'iz singil. Jigarlarni unutganda bugun butkul. Odamman deb tilingizni so'ylantirmang. Umrini ham sayohatga aylantirmang. Bozorlarda yolg'onni suvday simirib, o'zgalarning haqqini qurtday kemirib, bugun to'lishibsizmi ancha semirib, nafsni deya iymon suvin loylantirmang. Umrini ham sayohat